Zo'r telpagim oldi. Qani, ko'rsatchi? Yo, dada, telpagingiz qani? Aka, bu nechi pul edi? Ha, umi 200 ming. Oho, qimmat-ku. Dadajon, oling, sizga rosa yarashdi. Aka, buni 180 mingga berasizmi? Ha, mayli. Qali, qizim, yoqdimi? Ha, вообще zo'r. Siz ham o'zingizga etak olasizmi? A, yo'q, qizim, meni oyoq kiyimim senikidan qalin. 5 yildan beri shuni kiyasiz. Meniki har 3 oyda yirtiladi. Ha, meniki кожаный da, qizim. Jumper oldik, shapka oldik, etak oldik. Dada, sen o'zingizga jumper olasizmi? Dadalar sovqatmaydi, qizim, kerak emas, ket. 250. Dada, olaylik, olaylik. I love it, I hate it at the same time. Opa, bizga dadam hamma narsalar olib berdi. Bu sizga. Dadam o'ziga zo'r telpagim oldi. Yo, dada, telpagingiz qani? Ha, uni u boshimga kishnalik qildi, qaytarib berdim. Keyingi yil loyig'idan olaman, qizim. Opang etigini ham berdingmi? Dada keladi hozir, bulutlar qoplagan osmoni bo'ladi toza. Seni ko'targanidan keyin bag'riga bos.